بسم الله الرحمن الرحيم. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bugun sizlarga bir mavzu haqida ba'zi narsalar gapirmoqchiman. Aslida bu mavzu haqida faqatgina gapirib qo'yishlik emas, bir narsalar qilinishligi lozim. Chunki ko'p gapirilyapti, juda oz amal qilinyapti. Ammo ummat o'laroq holatimiz shu afsus. Albatta, axborot manbalarida yoki xalqaro medialarda ularning ovozlarini eshitmaysiz, ularning holatlarini ko'rmaysiz. 50 ming kishilik, 30 ming kishilik xamoxonalarda bu kurtlarning qo'llarida asir bo'lgan musulmon opa-singillarimiz va ularning farzandlari juda og'ir ahvollarda, juda og'ir sharoitlarda kun kechirmoqdalar. Ulardan kimlari xastalik sababli vafot etayotgan bo'lsa, yana kimlari suvsizlik, ochlikdan, qiyinchilikdan vafot etayaptilar. Mana bu qahraton qish kunlarida kiyinishga yoki isinishga biron bir ilojlari qolmayapti. Yoki bo'lmasam bir burda non topishlik uchun qanchadan qancha og'ir vaziyatlarga tushmoqdilar. Qadirdonlar, Alloh azza va jalla inson surasining boshlanishida bayon qiladiki, va yutaimunat tu'ama ala hubbihi miskinan va yatiman va asira. Ya'ni Alloh azza va jalla bu yerda mu'minlarning ushbu sifatlarini aytadiki, ya'ni bu mu'minlar o'zlari taomni yaxshi ko'rib tursalar ham miskinlarga, yetimlarga va asirlarga beradilar. Ushbu oyatning tafsiridan olimlar aytadilarki, kofir bo'lgan asirlarni taomlantirishda ulkan ajrlar bordir deb. Ana endi kunimizdagi bu kurtlarning qo'lidagi musulmon opa-singillarimizni taomlantirishda, ularga yordam berishda qanchadan qancha ulkan mukofot va ajrlar bor ekan. Bugun mu'min va mu'mini bo'lgan aka-singillarimiz asir ekan, ularning farzandlari asir ekan, ulardan xabar olmaganlar, ularning chaqiruvlarini eshitmaganlar, ularga kar bo'lganlar, ularga ko'r bo'lganlar, ularga dilsiz bo'lganlar, ular Allohning azobidan omondaman deb ishonadilarmi? Ushbu oyatning muhim bir nuqtasiga e'tibor qaratmoqchimanki, Alloh azza va jalla oyatning davomida aytadiki, "Inna nahofu min robbina yawman abusan qamtarira." Albatta biz qo'rqinchli, shiddatli, uzun kunda o'z Robbimizdan qo'rqamiz. Ya'ni Alloh azza va jalla xabar berayotgan ushbu mu'minlar asirlarni, yetimlarni va miskinlarni taomlantiradi va Allohning roziligi uchun qiladi. Ular Allohdan qo'rqadilar va Allohning buyruqlariga javob beradilar, amal qiladilar. Alloh azza va jalladangina qo'rqadilar. Bugun musulmon bo'lgan singillarimizning asirlikda bo'lganlarning ehtiyojlarini bersak, ulardan xabar olsak, ularga yordam bersak, tog'utlar bizga unday qiladi, tog'utlar bizga bunday qiladi, bizlarni terrorist deb ataydi deb Allohning azobidan qo'rqmasdan mana bu tog'utlarning azobidan qo'rqayotganlarga qarang. Nabiy sallallohu alayhi vasallam Termiziyda rivoyat qilinadi, aytadilarki, ona bilan farzandni ayirganni qiyomat kunida Alloh azza va jalla sevgisidan ayirsin deb. Ya'ni ushbu hadisdan olimlar aytadilarki, asir bo'lgan ona va bolani ayirish haromdir. Endi kunimizga qaraylikki, onalari bir tarafda, otalari boshqa tarafda, hammalari har qayoqda parchalanib ketishgan. Bu musulmon bo'lgan opa-singillarimizni ayrimlarini tog'ut bo'lgan davlatlar kelib olib ketmoqda. Onani boladan ayirib, onasini qamab farzandini yetimxonalarga bermoqda. Bu tog'utlarning qilayotgan harom ishlarini ko'rib turgan, bu tog'utlar musulmon deb qichqirayotgan bu saroy mullalari bu tog'utlarga bu ishlari haromligi haqida xabarni bermaydilar. Badr kunida bir necha asirlar qo'lga tushdi. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam asirlarga chiroyli muomalada bo'lishlikka chaqirdilar. Shunda musulmonlar o'zlari xurmo yeb asirlarga nom berdilar. Bir kofir bo'lgan asirning haqqini berilishligi kerak ekan. Bugun bu musulmon singillarimiz qamoqxonalarda ekan, ularni to'yg'azmoq, ularni ehtiyojlarini qondirmoq, ularni bu zindonlardan qutqarmoq ularni haqqi emasmi? Sahobalar tilidan va dilidan Alloh va uning rasuli payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam yaxshi ko'rishgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning aytganlariga amal qilishgan. Ey ummat,
Agar siz ham payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamni sevsangiz, unda payg'ambarimizga ergashishingizga to'g'ri keladi. Chunki Alloh azza va jalla aytadiki: "Qul in kuntum tuhibbunalloha fattabi'uni." Ayting ey Muhammad sallallohu alayhi va sallam, agar sizlar Allohni yaxshi ko'rsangizlar, menga ergashinglar. Agar siz payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga ergashar ekansiz, inshaalloh jannatlarda birga bo'lasiz. Ana endi payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamning so'zlariga e'tibor beramiz. Imom Muslimda rivoyat qilinadiki, payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam aytganlar: "Mu'minlar bitta odamga o'xshashki, agar uning ko'zi og'risa, hamma yeri og'riydi, agar uning boshi og'risa, hamma yeri og'riydi." Yana aytganlarki, musulmon musulmonning birodaridir, unga zulm qilmaydi, dushmaniga topshirib qo'ymaydi. Kim birodarining hojatini chiqarish yo'lida bo'lsa, Alloh uning hojatini chiqarish yo'lida bo'ladi. Kim musulmon kishidan bitta g'am tashvishni aritsa, Alloh undan qiyomat kunining g'amlaridan bir g'amni aritadi. Yana aytganlarki, qaysi bir mu'min kiyimsiz birodarini kiyintirsa, Alloh taolo uni jannatning yashnab turgan liboslaridan kiyintiradi. Qaysi bir mu'min och birodarini taomlantirsa, Alloh taolo unga jannat mevalaridan yediradi. Qaysi bir mu'min chanqagan birodariga suv ichirsa, Alloh taolo unga rahiqul mahdumdan ichiradi. Ana endi o'zimizga bir nazar solaylik. Biz kimni kiyintirdik? Alloh uchun kimni taomlantirdik? Qiynalayotgan asir ayollardan kimni ozod qildik? Axir Nabiyimiz sallallohu alayhi va sallam mu'minlarning vujudi bir a'zolar kabidir demadilarmi? Sizni badaningizdagi bir a'zo qayerdadir ozor chekib, zorlanib siz u bizni chaqirmoqda-ku. Afsuslar bo'lsinki siz yana jimsiz. Hozirgi kunimizda ko'rib turmizki, bu tog'utlar va bu tog'utlarning sehrgarlari bo'lgan axborot kanallari, saroy imomlari va ularning blogerlari mana shu sovuqdan, ochlikdan, kasallikdan qiynalayotgan musulmonlarga yordam berganlarni esa terroristlarni moliyalashtirdi deb tuhmat qilmoqda. Yordam berish uchun g'ayrat qilganlarni, mollari bilan yordam berganlarni va bu yo'lda harakat qilganlarni esa devonlar, terroristlar, ahmoqlar deb ataysiz. Asl ahmoqsizlarsiz. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam Uhudda ekanlar, kofirlardan biri Hibbon ibn Araqi o'sha yerda musulmon yaradorlarga suv keltirayotgan sahobiya ayol Umma Aymonga qarata o'q otadi. Bu kofirning o'qidan bu ayol yerga yiqiladi va buni ko'rgan kofir miriqib mazza qilib kuladi. Lekin mana bu holat, bu kofirning kulishi, bu mushrikning kulishi payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga juda og'ir botadi. Sa'd ibn Abi Waqqosga oting deb buyuradilar. Bir musulmonga bir mushrik o'q otgani va bu bir mushrikni bu holatni ko'rib miriqib kulgani payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga juda og'ir botadi. Ana endi bugungi voqealigimizga nazar solaylik. Bugun ham musulmon birodarlarimizni muhosaraga olmoqdalar, qamamoqdalar, ozor bermoqdalar, oilalaridan ajratmoqdalar. Alloh uchun hijrat qilgan singillarimizni asira qilib ushlab turmoqdalar. Ba'zilarini zo'rlamoqdalar, ba'zilarini ochlikdan qiynamoqdalar va bu holatdan albatta tog'utlar suyunmoqdalar. Xuddiki Uhud kunidagi Hibbon ibn Araqa suyungani kabi. Shuning uchun bu ummatga Sa'd ibn Abi Waqqoslar kerak. Bu ummatga Amr ibn Oslar kerak. Ha, bu ummatga molini Alloh azza va jallaning yo'lida sarflaydigan Abu Bakrlar, Usmon ibn Affonlar kerak. Lekin issiq o'rinlarda o'tirib, oynay jahon qarshisida saroy imomlariga quloq solib, jannatni shunchaki orzu qiladigan, faqat va faqat o'zini o'ylab boshqalar bilan ishi bo'lmaydigan bu ummat uyquda. Bu ummat restoranlarda, bu ummat konsertlarda, bu ummat kelayotgan yangi yilni nishonlash arafasida. Alloh azza va jalla bu opa singillarimizga va birodarlarimizga yordam bersin. Ularning eshiklarini ochsin. Bizlarga qilinayotgan zulmlardan va ojizligimizdan Alloh azza va jallaga shikoyat qilamiz. Ammo Alloh azza va jalladan so'raymizki, bizlarga kuch va quvvat bersin. Alloh azza va jalla shom eshiklarini mu'minlarga ochsin. Alloh azza va jalla Quddusning eshiklarini mu'minlarga ochsin. Alloh azza va jalla Rossiyaning eshiklarini mu'minlarga ochsin. Alloh azza va jalla Amerikaning eshiklarini mu'minlarga ochsin. Alloh azza va jalla sodiqlarni bir yerga to'plasin.
Alloh azza va jalla bizlarni kofir bo'lgan qavmlarning ustidan g'alabaga erishtirsin. Nabiyimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam kasalni ziyorat qiling, oshlarni to'ydiring, asirlarni qutqaring deganlar. Alloh azza va jalla bizlarga yerdagi va osmonlardagi qo'shinlari bilan yordam bersin. Alloh azza va jalla bu ummatga ong bersin, iymon bersin, or bersin, izzat bersin. Balki bu singillarimizni bu holda ekanliklarini ko'rib ozgina g'azablari kelar. Balki biroz rashklari kelar. Balki biroz g'ayratlari kelar. Alloh o'z ishida g'olib zotdir, lekin ko'p insonlar buni bilmaslar. Hamd olamlarning Robbisi Alloh azza va jallaning o'ziga xosdir. Ey ummat, azizlikka shoshiling. Sendan so'rab kelganlarga nima derdim? Jahannamdan qutulishga nima berdim? Qutqargin deb yig'lab yig'lab sado qilmay, Robbim huzurida o'zim gado qilmay, bug'umlarim shukronasin ado qilmay. Jahannamdan qutulishga nima berdim? Mendan so'rab kelganlarga nima derdim? Jahannamdan qutulishga nima berdim? Mendan so'rab kelganlarga nima derdim? Jahannamdan qutulishga nima berdim? Baxil bo'ldi musulmonlar o'z-o'zidan, ta'sirlanmas Robbisining so'zidan. Berdim faqat uyalgandan yuzidan. Jahannamdan qutulishga nima berdim? Mendan so'rab kelganlarga nima derdim? Jahannamdan qutulishga nima berdim? Mendan so'rab kelganlarga nima derdim? Jahannamdan qutulishga nima berdim? Biring doim musulmonlar Alloh uchun, buyuk o'tning dahshatidan panoh uchun. Berganimiz o'tkinchi bu fano uchun. Jahannamdan qutulishga nima berdim? Mendan so'rab kelganlarga nima derdim? Jahannamdan qutulishga nima berdim? Mendan so'rab kelganlarga nima derdim? Jahannamdan qutulishga nima berdim? Jahannamdan qutulishga nima berdim? بسم الله الرحمن الرحيم.